Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Uchtepa tumanida joylashgan 18 insonli avtobus saroyiga tashrif buyurib, poytaxtimiz aholisi jamoat transportidan foydalanishda bir qancha noqulayliklarga duch kelayotganligini ta'kidlab, kelgusida avtobus va yo'nalishlar sonini oshirish hamda ishchi xizmatchilar, haydovchilarning oylik maoshini ko'paytirish bo'yicha aniq vazifalar ko'rilishi zarurligini aytib o'tdilar. Jamoat transport xizmatining sifatini oshirish borasida tegishli choralar ko'rilishini ta'minlash hamda nazorat qilish bo'yicha poytaxtdagi har bir avtobus saroylariga mas'ullar biriktirildi. Hozir biz Yunusobod tumanida joylashgan 8 insonli avtobus saroyiga tashrif buyurdik. Ayni vaqtlarda avtobus saroyi rahbari hamda yo'l harakati xavfsizlik xizmatidan biriktirilgan mas'ul xodim hamda ishchi xizmatchilar ishtirokida kelgusida aholiga sifatli xizmat ko'rsatilishini ta'minlashda aniq vazifalarni belgilash bo'yicha muhokama yig'ilishi bo'lib o'tmoqda. Toshkent shahrida jamoat transportiga bo'lgan talabni to'liq qondirish uchun yana 1000 ta katta sig'imli avtobuslar zarur. Shundagina avtobuslarning oraliq intervalini 7-10 daqiqagacha qisqartirish mumkin. Poytaxtga yangi avtobuslarni olib kelish bo'yicha davlatimiz rahbari tomonidan tegishli topshiriqlar berildi. Saroylarda bir qancha ta'mirtalab avtobuslar ham mavjud. Ularning ayrimlarining shinalari, ayrimlarining dvigatel qismi nosoz holga kelib qolgan. Ushbu nosozliklarni bartaraf qilish bo'yicha ham mas'ullar tegishli choralarni ko'rishmoqda. Mablag'lar ajratilmoqda. Aytishadi-ku, axir xarajatsiz harakat nolga teng. Avtokorxonamizda 226 ta avtobus bor. Ulardan 152 tasi bugungi kunda yo'nalishda xizmat qilyapti. Sovuq havo kelgani sababli 74 ta avtobusimizni hozir ta'mirda turibdi. Bugungi kunda 20 ta avtobusimizni ta'mirlanyapti. Bizlarning avtobuslarimiz 25 ta yo'nalishda xizmat ko'rsatishadi shahar bo'yicha. Avtobus saroylariga yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan ham mas'ullar biriktirilgan bo'lib, ishchi guruh tuzildi. Ishchi guruh xodimlari yetishmayotgan haydovchilar va ta'mirtalab avtobuslar bo'yicha ham ish olib borishmoqda. A avtobusda qatnayman, Yunusobod va Feruzagacha. Avtobusni kutish primerni yarim soat yoki 1 soat mana shu yerdan. Yarim soat, 1 soat kutib qolasiz. Ha. Har doim shunaqa. Shunaqa, mana shu 5lada. 5-6lada. Bizani intervalimizmi? Shunday. Biz 8 minutdan yuramiz, 10 minutdan, 8 minut 10 minutdan yuramiz. Demak, 6 yo'nalishi. Bizaniki 6 yo'nalishi 8 minut, uzog'i 10 minut. Mashinaning soniga qarab 7 ta bo'lsa 8 minut, 6 ta bo'lsa bitta servis bo'ladi, например, mana nima deydi, bir oyda bir marta 10 ming yurganda servis bo'ladi. O'sha kuni 6 ta ishlaymiz, o'shanda 10 ming bo'ladi. Oylik maoshlar haqida mana qancha oylik maosh olasiz? Hozir lekin to'g'risini aytsam, oxiriga olgan 2600 oldim. Demak, bir oylik maosh. Ha, mashina oylik berishdi. İş soati, iş günleri qanday tartibda tashkil qilingan? Kun ora ishlaymiz. Demak, bir kun ish, bir kundan. Bir kun ish, bir kundan. Hozir endi azgina gaz muammo bo'lyapti. Azgina gazda turib qolamiz. Keyin yoshlar joy bermaydi kattalarga umuman. Yoshlar iltimos deyman, kattalarga joy beringlar deyman. Qanchagacha yo'lovchi chiqqan bitta chiqishda? 100 tadan oshib ketsa kerak. Demak, mana shu ko'p so'mli avtobusga 100 tadan oshiq odam chiqqan. Chiqqan. Vaqtida. Chiqadi. Mana chiqish, tushish bo'yicha tegishli belgilar yopishtirilgan ko'rdingizmi? Shularga amal qilinyaptimi? Yo'q. O'rganmagan odamlar hali. Masalan, bitta yosh qator odamga antin tushing desa, ko'zingiz yomon ko'rib qolishi mumkin. Turmush o'rtog'im mana 4 yildan beri institutda o'qiydi, har kuni qatnaydi. Men o'zim ham 3 kun qolgan kuni o'zim ham qatnadim. Ancha kutdim, to'g'risini aytaman. Mana keladi har kuni, unaqa qurish bo'ladi-da, uchinchi kutib qolib ketyapsan deyman. Men endi avtobus yurib ko'rmadim, bilmayman. Shuncha har kuni endi avtobus qatnagan uchun shunaqa muammo ko'p bo'ladi bizda. Menga 83, 96, 6 borib ko'rdim. Oraliq interval vaqtlari qanchani tashkil qilyapti? 10 minut, 15 minut. Ko'payib ketgan vaqtlari ham bo'ladimi? Cho'zilsa 20 minutda cho'zilishi mumkin, bo'lmasa 15 minut. Har doim avtobusda qatnaysizmi? Ha. Qaysi yo'nalishda qatnaysiz? 95, 91 shunaqa avtobuslarda. Demak, o'qishdan chiqib uyga. Ha. Avtobuslar qulaymi, yo'qmi? Juda ham qulay. Qulay. Ha. Ba'zi vaqtlarda joy bo'lmagan holatlar ham bo'ladimi? Ha.
chiqolmagan vaqtingiz bo'lganmi? Chiqolmagan vaqtim bo'lmagan. Har doim avtobusimga o'zim xohlagan avtobusimga chiqib ketaveraman-da. Ketaverasiz. Kattalar kelsa joy berasizmi turib keyin? Ha. Jamoat transportining sifati bo'yicha ayrimlar salbiy, ayrimlar ijobiy fikr bildirishmoqda. Jamoat transportini rivojlantirish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida hali yana to'xtalamiz.